Bir kuni tushunsan, uyqularing qochidi kechalari, tongmi atqal unmaydi. Ko'zlaring to'g'risidagi bir nuqtaga tikiladi. Seni sarang qilgan ovoz quloqlaringda jaranglaydi. Ne yotgan tushunadi holingni, ne yostiq. Pencerelerden sen kutgan nur kirmaydi. Yotquningga mahkam yepishib, chorisizligingga yig'laysan. Uning unutilmagan siymasi tamakidan chunqur bir nafas olgandek ichingga to'ladi. Söyüşning nimaligini bir kuni tushunasan. Bir kuni tushunasan, aslida hamma narsaning quruq ekanligini, sharafning, fazilatning, yaxshilikning, go'zallikning. Kunlarning birida ovozini bir qitim bo'lsa-mu anglash uchun beshingni sovuq tomlarga ursan. Noroziliging, ranjishlaring bargan siri cho'ngaydi. Chorisizligingning azobini chunqur yerlardan anglaysan. Söyüşning nimaligini bir kuni tushunasan. Bir kuni tushunasan, qo'llaringning nimaga yaraydiganligini, nimishqa yaratilganligini, bu mehnat dunyoga nimishqa kelganligingni. Aynaklarda go'zalligingdan uzundan uzun huzur olasan. Bekorga o'tib ketayotgan yillaringga afsuslansan. Ko'zlaring yoshga to'ladi. Ko'ngling yerim bo'ladi. Söyüşning nimaligini bir kuni tushunasan. Bir kuni tushunasan, so'yilgan lavlarning, so'yilgan ko'zlarning erishalmasligini. O kutilmagan soat kelganda ap-aq chochlaring oldinga tushadi. Qo'llaring ko'k yuzingga so'ziladi. Ammo chorasiz, holsiz, mag'dursiz. Ba'zan o'tmishdagi kunlarning uyqusiga asir bo'lsan. Söyüşning nimaligini bir kuni tushunasan. Bir kuni tushunasan, xiyol surishni, kutishni, umid qilishni, bir mehnat kiyimga o'xshash otqun keladi. Butun badaningni o'rgan o qo'rqinchli kechani. La'nat o'qiysan kechmishingga. O'tmishingda nima qolgan bo'lsa, yirtib tashlaysan. Shu chaqda o'zligidan qabramda bir chechak echiladi. Shu chaqda seni so'ygunimni haqiqiy tushunasan.